Bugun dushanba, klientlarimiz juda ham ko'p kelgan. Qani, klientlarimiz qayerdaligini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Aka, qayerdan dedingiz? Assalomu alaykum. Uchtepa, Jizzax, ha? Aka, sizniki? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdan dedingiz? Navoiy viloyati, ha? Aka, mumkinmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdan keldingiz? Toshkentdan. Qanaqa mashinaga, xudo xohlasa? Nexia 2. Alishtirib. Ha, alishtirib, almashtirishga xullas. Barter. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdansiz? Jizzaxdan. Jizzax. Siznikichi? Jizzax. Jizzax. Ha, bir ya siz bir mashinada oldingiz, ha, hozir. Ha, bir mashinani xarid qilishdi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Aka, qayerdan keldingiz, xudo xohlasa? Jizzax. Birgasizlar. Sizniki qayerdan? Assalomu alaykum. Jizzax, ha? Birgamisizlar? Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ana shu akadan ham to'q qo'yamiz, ha. Aka, yana bir marta. Assalomu alaykum. Aka, qayerdan keldingiz, xudo xohlasa? Surxondaryo. Surxondaryodan mashina olganingizga bir hafta bo'ldi bizdan. Mashina yoqdi. Yoqdi, lekin kattasiga almashtirmoqsiz. Barakali ketdi-da mashina. Kelganda oluvdim. Yaxshi chiqdi. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xullas, butun respublikamizda barcha viloyatlardan klientlarimiz bor. Sizni ham kutib qolamiz. Xudo xohlasa, mashinalarimizni inshaalloh ko'paytirishga harakat qilyapmiz. Bizni kuzatishda davom etasiz.